O, Qali? moro bo'lsin. Yengisini bosib yubordingizmi? Jentradan keyin Malibu boshqacha bo'lsa kerak a? Hamma narsani yengisi yaxshi-da. Buni yuvib bermasangiz bo'lmaydi, boy. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Kakras o'zi. Yoshlikdan birga katta bo'lgan og'aynim bor. Shu bahona hozir unga ham telefon qilib chaqiraman-da. Ikkala uylarni tanishtirib ham qo'yaman. Gap bo'lishi mumkin emas. Ahmad, Labbay, o'rtoq. Jigar, bugun o'zimga yangi mashina oluvdim. O'shanga o'tirishmanda. Sani qayerdan oling? Moro bo'lsin. Zo'r ish bo'pti. Lekin o'rtoq, bugun mani ishim ko'p-da. Bir amallab chiqsang bo'lardi, o'rtoq. Zo'r. Boshqa safar o'tirarmiz. Xo'p, xo'p. Tavba. Yoshlikdan birga katta bo'lgan o'rtog'ingiz bo'lsin. Shundoq yaxshi kuningizda yoningizda turmaydimi? Любой время menga telefon qiling. Har qanday holatda yoningizdaman. Bugun ishga bormadim. O'zimga o'zim dam berdim. Ha deb ishlayveradim. Hozir to'xtab tur, ikkinchi kelyapti. E, o'rtoq, yaxshimisan? Labbay, jigar. Bugun rahmatli onajonim bilan o'tgan kunlar edi. O'shanga bo'sh bo'lsang birga qabristonga borib kelamiz ham deb. Vay, jigar. Kecha bir og'iz yetib qo'ymabsiz-da. Ishdan javob so'rab qo'yardim. Chiqolmayman. Minbar uzra. Bo'ldi, bo'ldi, o'rtoq. Ishda bo'lsa yaxshi ishla. Tushunmadim. Onamlarning qabrlari suvab qo'yilganmi? Assalomu alaykum, Nuqmat do'di. Alaykum assalom. Ke o'g'lim? Rahmatli onamlarning tepalariga keluvdim. Anu qabrlarni siz suvab qo'ydingizmi? Yo'q, yo'q. Kecha Ahmad kelib mendan ketmon, andava so'rab yuruvdi. Qaysi Ahmad? Mahalladagi yoshingdan katta bo'lgan og'ayning bor-ku, Ahmad polvon. O'sha. Bo'ldi, bo'ldi, Nuqmat do'di. Rahmat. Ke, o'rtoq, kir uyga. Kecha xursandchilik kunimda chaqirsam, ishim ko'p deb kelmaganingga to'g'risini aytaman. Sanda yomon xafa bo'ldim. Lekin bugun qabristonga borib, qilgan ishingni ko'rib, o'g'il bola so'z. Xursand bo'ldim. Bekordan bekor ketishmas ekan. Bu hayotda hamma narsani yengisi yaxshidir. Lekin bitta narsani eskisi yaxshidir. Nimani? Do'sti. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Rostdan ham shunaqami? Do'stim, san men uchun o'sha hali ham o'sha bittasan, jigar. Bitta. O'sha eskisisan.